Moy, Moy, Lala o'g'lim, mana bu Lala o'g'lim. Moy. Mana mani o'g'lim. Toychog'im. Asal bolam bu mani, shakar bolam. Lala o'g'lim. Aqlli bola bu, yuvosh bu. Oyisini sikalati bu, sikalati bu. Oyisi baribir buni yaxshi ko'radi hammadan ko'proq. Faqat oyisi buni aytganini qiladi, faqat buni aytganini qiladi. Hech qaysisini aytganini qilmaydi boshqalarni. Masalan, Lala o'g'lini aytganini qiladi oyisi. Ey jonim. Aqlli mani bolam, juda aqlli bola bu. Nima tiq-tiq qilyapti ekan? Bildingmi kimligini? Tomdan bir narsa tiq-tiq qilyapti, o'shanga hayron bo'lyapti, nima ekan u deyapti. Jonim, jonim. Erkatoy bu, erkatoy. Oyisini Lala o'g'li bu, Lala o'g'li. Ana. Yotadi. Yaxshi kayfiyat beradi odamga. Asablaringizni tinchlantiradi. Jahlingiz chiqib turgan bo'lsa, jahlingizni tushirib qo'yadi.